Shodliklarim sig'may ketar tanamga. Bolam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar meni onamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor. Dunyolarga yetib ortar mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtalar o'xshar meni onamga. Kerak emas, kerak emas tilloyu zar onamga. Kerak emas qanotu par onamga. Shu sababdan farishtasiz deyolmayman. Farishtalar o'xshar meni onamga. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana men, Murod Muqimov. Allohim nasib qildi, yana bir xonadonga quvonch ulashgani Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani Boymonli mahallasidamiz. Boymonli mahallasida bugun xursand momomizni shukrona kunlari bilan tabriklagani kelganmiz. Bu tadbirni tashkillashtirishga yaqindan yordam bergan, musofirlikda yurgan o'g'illari O'ral akamiz nomidan keldik. Alloh nasib esda qoladigan, yodda qoladigan tadbirlardan bittasi bo'ladi degan umiddamiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Yonginamdan hech jilmagan, allalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdur. Qalbimda tilagim bedor, onajonim, rahmat ming bor, yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Qarsak solib qo'yamiz a. Assalomu alaykum barchalaringizga. Allohga shukrona bo'lsinki, bugun bir fayzli, barokatli kunlarning birida Alloh nasib qildi. Bugun bizni xursand ayamizni shukrona kunlari ekan. Onajon, shukrona kunlar, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Alloh nasib sizni musofirlikda yurgan farzandingiz O'ral akamiz nomidan tabriklagani keldik. O'ral akamiz shunaqa so'zlarni aytdi: "Bugun meni mehribonim onajonimni shukrona kunlari. Alloh umrlarini uzoq qilsinlar. Xudo xohlasa bizni farzandlarimizni baxtiga doim sog' salomat bo'lsinlar. Allohim nasib onajonimizni hojona qilish biz farzandlarga nasib qilsin" deb yaxshi niyat qilgan ekan. Alloh nasib onajon o'sha niyatlar, istaklar negizida bugun siz uchun bir chiroyli sovg'a olib keldik. Keling, ukajonim, mana nevarangizdan qabul qilib olasiz. Islom dinida eng muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim kitobi, Zamzam suv, misvoq, mushtikambar va chiroyli joy namozlar onajon siz uchun olib keldik. Bular behudaga emas. Allohim nasib yaxshi niyat bilan mahkam qilib niyat qiling, Xudo xohlasa Baytullohni aylanib, shu joy namozlarda farzandlar haqqiga duo qilish Allohim nasib qilgan bo'lsa, bitta qarsak chalib qo'yaylik. Onajonimiz uchun bo'ladi bu qo'shiq. Ko'zlardan yosh vaqti marjon, marjon, yo'llarga sor intizor kutar hamon. Ko'zlardan yosh vaqti marjon, marjon, yo'llarga sor intizor. Kutar hamon. Qiynayapti yuragimni alam yomon. Onam meni sog'inganda borolmadim. Borolmadim, borolmadim, borolmadim. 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 Onam meni sog'inganda borolmadim. Solib qo'yaylik onajonimiz uchun. Onajon, Alloh nasib qildi. Mana bugun shukrona kuningizga chiroyli kutilmagan sovg'alar qilib keldik. Siz uchun bugun chiroyli farzandlar nomidan chiroyli gullar ham olib kelganmiz. Jajji nabirangizdan bitta qarsaklar bilan topshirib qo'yaylik. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Dunyo bir yon, siz bir yon, men uchun bo'lgan giryon, baxtli durman yonimda, onam bo'lsangiz har on. Onajonim, jononam, mehrlarga boy onam, siz borsizki dunyoda, sizda akasi yo'q onam. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Onajon, har bir tug'ilgan kunda kutilmagan sovg'a loyihasidan ham bir esdalik bo'lsin deb bir chiroyli sovg'alar olib kelamiz. Keling, bering. Chiroyli sovg'alar bizni jamoamiz nomidan bo'ladi. Xudo xohlasa yaxshi kunlarda ilib qo'yib, unga eslab yurasizlar. Bugun sizni tug'ilgan kuningizga hayotlaringiz ushbu shirinlikdek totli, bolli bo'lsin deb chiroyli shirinliklar olib keldik. Bir qarsaklar bilan chiroyli tug'ilgan kun muborak qo'shiq bilan shirinliklarni topshiramiz. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun onajonimni tug'ilgan kuni. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun onajonimni tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz. Baxti shirin bo'lsin muborak, 100 yil yashang istaydi barcha. Omad yor bo'lsin sizga, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz. Baxti shirin bo'lsin muborak, 100 yil yashang istaydi barcha. Omad yor bo'lsin sizga. Tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Endi sho'xroq qo'shiqlar ham qilib kelganmiz. Undan oldin onamning dugonalari qani? Opajonim nasib bo'lsa yuzlarga kirsin, shu bolalarni huzurini ko'rsin. Umri uzoq bo'lsin, nevara cheviralar davrida yashasin. Bolalari ham sog' salomat o'ynab kulib yurishsin. Opam shu bolalarning nosiga yursin nasib bo'lsa. O'ralboyga rahmat. Shuncha qilib enasini tabriklagani uchun. Bo'ldimi? Ha, nasib. Tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Endi farzandlardan kelingizlar, qani farzandlardan chiroyli niyatlar. Onamni yonida turib olib gapiravering, bemalol. Nasib bo'lsa enam shu yil 84 yoshga kirdi. Bizning baxtimizga yuzlarga kirsin, hoji ona bo'lib kelsin. Ukalarim bag'riga sog' salomat kelsin oldiga. Yana yuzlarga kirib, nasib bo'lsa katta to'ylar qilib bersin, qo'ylar so'yib. Nasib bo'lsa ukamlar bag'rida eson omon bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin oyijon. Mingga kiring, qarimangcham, o'ynab kulib opa singillar bilan o'ynab kulib yuring. Tabriklayman. Momajon baxti omamizga sog' omon bo'ling. Rahmat. Yuzlarga kiring. Yuzlarga kirib yuring. Qarsak chalib qo'yamiz, keling. Keling. Mani momamning bugun tug'ilgan kuni ekan, yuzlarga kirsin. Qo'sha qarisin. Nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetib, hoji momo bo'lsin nasib bo'lsa. Yanagi yillar bundan ham katta-katta tug'ilgan kunlar qilsin nasib bo'lsa. Yuzlarga kiring momo. Bugun Alloh nasib yaxshi kunda sizni xursand qilamiz deb keldik. Shu musofirlikda yurgan farzandingiz, shu yerdagi yaqin nabiralar farzandlarga yurakdagi ikki og'iz so'zingiz, duolaringizni berasiz. Menga Qayting. Ha, bolalar. Shu bolalarimning 11 ta bolamning baxtiga sog' bo'lay. Bolalarim ham mening yoshimga yetsin. Kelganlar ham mening yoshimga yetib, nasib bo'lsa yuzlarga kirsin. Rahmat sizlarga. Rahmat. Endi onamni xursand qilamiz deb kelganmiz. Onajon, endi nabiralar, farzandlaringiz, singillaringizni o'rtaga olasiz, bir chiroyli o'yin qilib berasiz. Ko'rsatib yuzingni, ko'rsatib yuzingni, qo'yding mani baloga, qo'yding mani baloga. Gunohi bor edi, gunohi bor edi, qo'yding mani baloga, qo'yding mani baloga. Qillatib qadaming, baba birgalikka. Hech bo'lmasa hayda duraylarga ham kelib ket. Darsiga o'ylamasang, munojotga o'ylab ket. Darsiga o'ylamasang, tanovarga o'ynab ket. Darsiga o'ylamasang, rimdaga bir o'ynab ket. Hech bo'lmasa hayda bir xabarimni olib ket. Suyaman, sana kimni sevayosan? Ola ko'z voy voy, qora ko'z voy voy. Ola ko'z voy voy, qora ko'z voy voy. Hey! Her başında, gencimler karşında. Her roman başında, gencimler karşında. Özün neçə yaşında, özün neçə yaşında. Qayğı ələm başında, qayğı ələm başında. Şu kız kıldı bir yana, ey, şu akıllı bir yana. Ayvanın sağlı, lergine yazmazalı. Ayvanın sağlı, lergine yazmazalı. Şu gün akşam gelmezseniz, şu gün akşam gelmezseniz, çünkü sizde kapalı, çünkü sizde kapalı. Bugun kunlar yana uzoq muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Ko'p bo'lsin. Endi onasi yaxshi niyatlar bilan birgalikda oilaviy suratlarga tushib olamiz. Undan oldin esa onamni shu yerga taklif qilamiz, birgalikda tort kesib. Mana boyligim, eng chiroyligim, mehribonim onajonimsiz. Omadim baxtim, siz toji taxtim, jonajonim onajonimsiz. Mani jannatim, mol-u davlatim, keragimsiz onajonimsiz. Ko'ksimda turgan, sizni da burgan, yuragimsiz onajonimsiz. Oy, ko'ksimda turgan, sizni da burgan, yuragimsiz onajonimsiz. Atirgulimsiz, marvarid durimsiz, xazinamsiz onajonimsiz. Qiblaga qumsiz, sajdaga qumsiz, Madinamsiz onajonimsiz. Oy, qiblaga qumsiz, sajdaga qumsiz, Madinamsiz onajonimsiz. Mani boyligim, eng chiroyligim, mehribonim onajonimsiz. Ko'ksimda turgan, yuragimsiz onajonimsiz. Oy, ko'ksimda turgan, sizni da burgan, yuragimsiz onajonimsiz.